الحمد لله بلا وادم. برق عشر. تبصان كي؟ qoyil zo'r mana bu maktubda aytilishicha oyi qanaqa maktab maa maktab o'quvchilari safida jakartaning markaziy maydonida o'tkaziladigan maktablararo futbol musobaqasida ishtirok etish uchun jamoa tarkibiga olinibdi rostdanmi oyijon chindan ham shunaqa deb yozilganmi mana o'zing o'qib ko'r alhamdulillah tabriklayman polvon meni zo'r Mashallah. qoyil qoyil sen bilan juda faxrlanaman o'g'lim <laughs> vah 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 akamni og'zi qulog'idaku nima akajon yana oyimdan sovg'a oldingizmibu tabriklayman nusa abdul musobaqaga boraman mayli ko'proq mashq qiling akajon vo ha nega aynan nusani tanlashdi agar qobiliyatga qaralsa meni ham nustadan kam joyim yo'qku axir shuncha shug'ullansam ham baribir meni tanlashmabdi yo alloh axir men ham musobaqada ishtirok etishni so'rab senga duo qilgandim ku bu qanday adolatsizlik bo'ldi <laughs> abdul ha nussa rara shu yerdamidinglar <laughs> sizlarni sezmay qolibman bundan chiqdi kecha abdul xursand bo'lmagan ekanda ey unday emas ra nussa mendan ranjimagin o'rtoq ochig'i men ham musobaqada ishtirok etsam degandim men ham ertayu kech duolarimda de, Allohdan shuni so'ragandim ammo ular qabul bo'lmadi istig'for ayt abdul Alloh haqida bunday gapirish yaramaydi noto'g'ri duo qilgandirsan shuning uchun ular ijobat bo'lmagandir ay nimalar deyapsan nima dedim axir oyim duoni ham to'g'ri aytish kerak deganlar-ku. duoni to'g'ri qilish kerak har gal duo qilganimda qo'llarimni mana hmm, bunday tutaman duo qilishning ham o'z odoblari bor abdul duo qilsang qilsangyu lekin u tez orada ijobat bo'lmasa, bundan darrov norozi bo'lmaslik kerak ha demak bundan chiqdi abdul duo qilish odobini bilmas ekanda astag'firilloh men buni bilmasdim ha abdul avvalo doim ibodatda bo'lishing kerak keyin allohdan biror narsa so'rash uchun avvalo uning ismini zikr etish lozim keyin payg'ambar alayhis alayhissalomga salom yo'llaysan oho Alloh ismi deb asmoiy Husnani aytyapsanmi buni bilar ekansan-ku. ha, ha abdul bundan tashqari mustajab duolar vaqtlari ham bo'ladi o'sha paytda alloh albatta duolarimizni ijobat qiladi masalan namozga azon aytiladigan paytda azon va iqomatning o'rtasida keyin yomg'ir yog'ayotganda ham to'g'rimi akajon to'ppa to'g'ri o ha endi to'g'ri duo qilishni bilib oldim iya azon chaqirilyapti omin ham futbol hmm. jamoasiga qo'shishlarini so'rab duo qildingmi ha rora <laughs> voy unda nimani so'rading musobaqada nussaning jamoasi g'olib bo'lishini so'rab duo qildim mashaalloh amin mashq qilishdan avval masjidga borib kelamizh mana koptoging yo'qolib qolmasin o katta rahmat ra arzimaydi abdul ketdikmi bunisi avval namoz o'qib olamiz ketdik abdul keyin men tomosha qilaman o'rgatasan <laughs> juda ajoyib ekan alloh subhanahu va taolo bandalarning iltijolari va duolarini eshitishdan charchamaydi balki banda unga duo qilishdan charchashi mumkin ushbu multfilm porloq <laughs> media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat